A sinfdagi Rahmatjon bilan Parvina o'rtasida отношение bor ekan. Yo'q, e? Да. Qoyil qolasan Parvinaga ham deb qaraganda. O'zi Rahmatjon g'alati bola bo'lsa. Shuni undan ko'ra Shoh bilan gaplashgani yaxshi edi. Pul desam puli bor. Bo'y baslari bor. Yigiting o'zi shunaqa bo'lsa-da. Shuni yig'ishtirib tur, keyin yoshlasan. Eshitgan bo'lsalar ham Shoh boru, Rahmatjon bilan birga bir urushaman deb karillab qo'ygan. Bilan bilasan-da, полный shakal tegmadi yuradi. Endi biz ham tayyor turishimiz kerak, на крайний случай. Ular bitta bitta urishamiz deyapti. Bitta bitta mahallangda urushasan, bu u birla aytib turma senga, talpa bo'lib ketib qoladi. Biz ham qarab turgunmiz, oxiri eshitib beramiz. Ustoz bo'lamiz, o'tir, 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 o'tir. Nimaga? Ko'rsanyapsizlar. Ha, shartmiz. Biz tarafga o'zi qo'lingiz yetmaydi-da. Nimaga? Hech gap yo'q. Короче, bitta iltimos bor bolalar. Darsdan chiqib ketaman, yo'qligimni bilintirmay turlaring. Hop, ustoz man so'raydim, kim yo'qsa Rahmatjon ustoz bilmayman. Qasam ichib nom ursin bilmayman deyman. Nilufar bilan Rahmatjon o'rtasiga B sinfdagi Parvina tushib olgani Nilufarga yoqmayapti. Parvina Shoh bilan gaplashmasmidi? Yo'q, Parvina Rahmatjon bilan yuribdi-yu. Lekin Rahmatjonnaqa yigit bo'lganda yodamasdim. O, Voy ha, chiroy bo'lsa bor, pul bo'lsa bor. Bu gapingni Nilufar eshitib qolmasin-da. Keyin yana urishib yuradi. Ey bolalar, короче, bugungi стрелка bor edi обед dan keyingi. Agar mabodo Rahmatjon mani urib qo'yayotganini ko'rsanglar, qo'shilib olasizlar, bo'ptimi? Nima degan qo'shilib olasizlar? Толпа ga birmi? Birga birmi bu? Yoki дух misan? San rostdan ham Rahmatjon bitta o'zi keladi deb o'ylayapsan. Мужик bo'lsa birga bir по понятию kelish kerak. Tushunmadim. Agar qo'rqayotgan bo'lsang, bormasang ham bo'ladi. Sansiz ham eplab olamiz. Mayli bo'ldi. Xohlaganda bo'lsin. Пока лучи не целятся в нас, пока еще что-то чувствуем, пока мы еще здесь, целуй меня. Bo'ldi. Bo'ldi, yutqizdik. Tur. San bilan hali отдельно gaplashiladi. Mana shakallaring ham yordam bera olmay qoladi. Tushundingmi? Parallel sinf 4-qismni hoziroq ko'rmoqchi bo'lsanglar, profilim biosiga linkka o'tasizlar. Mana o'zim shaxsiy Telegram botim chiqadi. O'shandan bor yo'g'i 5000 so'm to'lov qilib, hoziroq ko'rsanglar bo'ladi.